Jahonda tobora kuchayib borayotgan koronavirus pandemiyasi haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. Bugunga kelib dunyoda mana xabarlaring bor, virusga chalinganlarning umumiy soni qariyb 4 millionga yetdi. Ming afsuski ularning 285 ming nafari olamdan o'tdi. Oxirgi ma'lumotlarga ko'ra O'zbekistonda kasallikka chalinganlar soni 2269 nafarni tashkil etmoqda. Ulardan 1624 nafari yoki 72% sog'aydi. Ayni paytda shifoxonalarda 635 nafar bemor davolanmoqda. Xorijdan qaytgan va bemorlar bilan muloqotda bo'lgan 45 ming fuqaramiz karantinga olingan. Hammalaring xabarlaring bor. Ko'p davlatlarda hali O'zbekiston fuqarolari bor. Biz hozir tizim bilan imkoniyatimizga qarab ularni baribir olib kelishimiz kerak. Olib kelishni boshladik ham va reja qilyapmiz. Rossiyadan, Turkiyadan, Dubaydan va boshqa joylardan qayerda shu odamlarimiz ancha qiynalganlari bor. Shularni 11 mingga yaqini ancha qiynalgan. Shularni biz reja qilib, birinchi navbatda ularni olib kelish bo'yicha hamma choralar ko'ryapmiz. Lekin hamma bilish kerak. Kelganlarda ichida ham anchasida kasallik aniqlanyapti. Shularni albatta inobatga olib biz juda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Qarindoshlariga, o'zlariga ham chora tadbirlar ko'ramiz. Biz juda katta kuch sarflab, ko'p sa'y-harakatlar bilan xalqimizning ko'magi va chuqur tushunishi, sabr-toqati bilan O'zbekistonda bu ofatni jilovlab turibmiz. Shifoxonalarga e'tibor berib ko'p joylardan dori-darmonlar olib kelib, ko'p joylardan mana Germaniyadan, Koreyadan mutaxassislarni olib kelib, juda katta sa'y-harakatlarimiz natijasida bu ofatni jilovlab turibmiz. Mana men hozir Si Jinping janoblari bilan juda ko'p gaplashdim. Hozir Xitoyda qanday vaziyat, hamkorligimiz to'g'risida ko'p gaplashdik va menga Si Jinping janoblari aytdilarki, baribir kim qaysi doktor nima tavsiya etgan bo'lsa ham, ehtiyotkorlik bilan jilovlab turish kerak dedi. Qattiq karantin choralarini qilib iqtisodiyotni tiklash bo'yicha kurasha borish kerak. Bu bizdan juda ham ziyraklik va ehtiyotkorlik bilan karantin qoidalarini to'liq amal qilishga majbur etadi. Biz mana shu qizil, yashil, sariq zonalar qilganimiz bejiz emas. Har bir viloyat, rayon hokimlari qabul qilayotgan qarorlaringni o'zlaringni qarindoshlaringga, o'zlaringga qanday ta'sir qilishini inobatga olib qabul qilinglar. Bu o'zimizning fuqarolarimiz bu. Mana shunday chora tadbirlarni hozir Xitoyda ham amal qilyapti. Nimaga desangiz, Xitoy birinchi bo'lib mana shunday jarayonlardan o'tib juda katta kurash qilib, juda katta choralar qilayotgan davlat. Ular tavsiya berdiki, janob prezident shoshilmasdan ikki tomonni ham qattiq ushlash kerak deyapti. Agar shuni ushlamasak, chora tadbirlarimiz kutgan natijani bermaydi va bugun mana Rossiya prezidenti Vladimir Vladimirovich bilan ham ko'p gaplashdik. O'zbekiston bilan Rossiyani regional hamkorlik bo'yicha bironta davlat bilan qisqa davrda bunday natijalarga erishmagan biz. O'zbekiston bilan kelishgan hamma masalalarimizni joy-joyiga qo'yamiz deb aytildi. Qanday og'ir bo'lmasin, hamma birgalikda qabul qilgan dasturlarimizni albatta bajaramiz deb ikkita rahbar ham Vladimir Vladimirovich ham janob Si Jinping ham o'zini kommersiya vaziriga topshiriq beramiz, hamma sharoitlarni bajaramiz dedi. Nima uchun men bu gaplarni aytayapman? Hamma davlat karantin normalariga to'liq amal qilish bilan birga iqtisodiyotni tiklash uchun kurash olib boryapti. Hech kimga hozir oson emas, bironta davlatni o'zini retsepti yo'q. Mana shunday qilsa bunday bo'ladi. Mana shu qizil, yashil, sariq zonalari ham tuman bo'yicha qanday qilamiz? Kasallik bor bo'lgan viloyatda qizil zona e'lon qildik. Shu bilan birgalikda har bir hudud bo'yicha qayerda qizil, qayerda yashil, qayerda sarig'i bo'ladi. Ana shuni ham inobatga olish kerak. Ehtiyot bo'lib, og'ir vazmin bo'lib, hamma rayon, hamma mahalla bo'yicha korxona bay qilasizlar. Shularni inobatga olib, hech kim shoshilishga haqqi yo'q. Yana bir marta o'zimizni farzandimiz, onamiz, otamiz, o'g'limiz, qizimizdek xulosa qilishimiz kerak. Biz endi bironta xato qilishga ikki tomonda ham haqqimiz yo'q. To'liq karantinga amal qilib iqtisodiyotni tiklash uchun kurasha borishimiz kerak. Bu xavf butun dunyoda, ayniqsa atrofimizdagi davlatlarda butunlay bartaraf etilmagan ekan, xotirjamlikka berilishga aslo haqqimiz yo'q. Respublikamizda epidemiologik vaziyat barqarorlashgandan foydalanib, virusdan xoli hududlarda iqtisodiyotni yurg'izib yuborish va odamlarni
daromad bilan ta'minlash maqsadida karantin talablarini asta-sekin yumshatishni boshladik. Mana menda ma'lumotlar bor. Qaysi korxona ishladi, qaysi korxona ishlab boshladi, ertaga qaysi boshlanadi, qaysi tadbirkorlar bor, qaysi qo'shma korxonalar bor. Mana Xitoydan biz mana shu bir oy ichida 670 nafar tadbirkor odamlarni olib keldik. Turtsiyadan olib kelyapmiz, boshqa yerlardan. Nima uchun? Iqtisodiyot to'xtamasligi uchun. Bunda biz aholining karantindagi turmush sharoitini yaxshilash uchun ularning ko'plab murojaatlarini ham inobatga oldik. O'tgan selektorda berilgan topshiriqlarga muvofiq respublika komissiyasi tomonidan 8 maydan boshlab infeksiya aniqlanmagan yoki bemorlar to'liq sog'aygan Navoiy, Jizzax va Qashqadaryo viloyatlari yashil. Oxirgi 14 kunda virus aniqlanmagan, lekin davolanayotgan bemorlar bo'lgan Surxondaryo, Xorazm viloyatlari va Toshkent shahri sariq. Doimiy ravishda infeksiya aniqlanayotgan boshqa hududlarning barchasi qizil toifa hudud deb e'lon qildik. Ogoh bo'linglar deb aytayapmiz. Shu kunlari boshimizga tushgan katta sinovlar Buxorodagi ham, Sardobadagi ham bizga saboq bo'lish kerak. Qaysidir rayonda, qaysidir shaharda shu pandemiya karantinga ko'zboyamachilik qilsa, xayrlashamiz ular bilan. Kim bo'lishdan qat'i nazar. Jahonda ayniqsa biz yaqin hamkorlik qilayotgan davlatlarda pandemiya tobora kuchayib borayotganini hammamiz ko'rib turibmiz. Bu holat bizga ham katta xavf solishi mumkinligini aslo unutmasligimiz kerak. Shu sababli barchamizdan hushyorligimizni yanadir oshirishni talab etadi. Shuncha qabul qilgan choralarimizni qo'yib yubormoq kerak hali. Joylarda ham, korxonalarda ham hamma dezinfeksiya masalalariga e'tibor qilish kerak. Hali karantin turibdi. Maskani yetish man etiladi. Mumkin emas maskani yetishali. Shu sharoitda ishlashga, yashashga o'rganishimiz kerak. Hamma shuni bilish kerak. Qancha davom etadi, hech kim buni ayta olmayapti hozir. Har birimiz karantin va sanitariya gigiyena qoidalariga qat'iy amal qilib, o'zimiz, yaqinlarimiz va xalqimizning sog'lig'ini himoya qilish uchun mas'ul ekanimizni unutmasligimiz zarur va shart.